Mart o'g'lonlar nomi barhayot shiori ostida shahrimizdagi 3-chi mintaqaviy hudud 29-chi sonli manzil koloniyasida tadbir tashkil etildi. Hozir shu haqida. Vatan himoyasi, vatanparvarlik tushunchalari shunchaki chiroyli gaplar emas. Qon bilan, jon bilan isbot qilinadigan muqaddas tuyg'udir. Bu esa vatan oldidagi burchni har doim har soniya his etib yashash demakdir. Shu maqsadda Jizzax shahrida joylashgan 3-chi mintaqaviy hudud 29-chi sonli manzil koloniyasida Mart o'g'lonlar nomi barhayot mavzusida tadbir tashkil etildi. Dastlab tadbirda 29-chi sonli manzil koloniyasida faoliyat olib borayotgan xodimlar, Jizzax davlat pedagogika instituti falsafa fanlari nomzodi katta o'qituvchisi Shukur Jo'rayev va boshqalar ishtirok etishdi. Tadbirda so'z olganlar qanchadan qancha hamyurtlarimiz ozodlik yo'lida qurbon bo'lganliklari hamda ularning ko'rsatgan mardona jasoratlari haqida fikr yuritdilar. Tariximizda ota-bobolarimiz kimlar o'tgan janglarda qatnashganligi bo'yicha o'zini qiziqtirgan savollarga javob berdi. Bunda Tomaristni, Shiroxni, Jaloliddin Mangiberdini, Amir Temur haqida savollarga javoblar olishdi va Amir Temur bobomiz haqida gapiradigan bo'lsam, Amir Temur bobomizni yoshligidan harbiy bilimlar mukammal egallab, otda minish, kamon uloqtirish, yoshligidan Qur'onni yod bilishlari, kam sonli qo'shinlari bilan katta-katta qo'shinlar mag'lub qilgan sarkarda bo'ladi. Bunday bobo kalonimizda borligidan biz yoshlar faxrlanamiz. Tadbirda Jizzax davlat pedagogika instituti falsafa fanlari nomzodi katta o'qituvchisi Shukurulla Jo'rayev tomonidan ulug' ajdodlarimiz Amir Temur, Shiroq, Tomaris va Zahriddin Muhammad Boburning o'tmishdagi hayot faoliyati, ularning bosib o'tgan yo'llari, o'z yurti uchun qanchalik jon fido qilganliklari yig'ilganlarga batafsil tushuntirildi. Shuningdek, tadbirda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan atroflicha javob oldilar. Shuni aytib o'tish joizki, bu kabi tadbirlarni tashkil etishdan asosiy maqsad o'tganlarni yod etish va ularning ko'rsatgan jasoratlari haqida yoshlar ongiga singdirishdir.